Assalomu alaykum hammaga. Man hozir Oyijonni telefonlarini olamanda, o'rtoqlari bilan birga man haqimda nimalarni gaplashganini bilib olamiz. Telegramga kiramiz, ketdik. Mana, uxlab yotibdilar hozir. Oyijon, Oyijon, qotib uxlayotgan ekanlar. Ha? Nima? Ha? Ani yig'ishtiring telefoningizni, prankingizga ham bor bo'lsin, xo'pmi? Telefonni, mana telefoningiz. O'ziga suring, chetiga surmang. Maymun lavdek bo'lib qoladi. Ay, birov keldi. Oyi, xotin. Voy, boshingizga nima deb qoldingiz? Assalomu alaykum, adasi. Ay, nima ishing bor? Bugun gapim bor o'rtoqlarim bilan. Gapir. Ha, xo'p, mayli. Vaqtim tig'iz, sizlarga syurpriz qilmoqchiman. Shans tushib qoldi, tez tanlash kerak. Toqqa boramizmi yoki dengizgami? Oyijon, dengizga boramiz. Yo'q, toqqa boramiz. Dengizga boraylik. O'zbekistonda Oyijon. Dengiz yo'q, toqqa boramiz. Oyijon. O'zbekistonda dengiz yo'q deyapman. Toqqa boramiz, toqqa, ham o'rtoqlar toqqa borib kelgan. Toqqa boramiz. Qani, nima bor? Ha, mayli. Nima bo'lgan taqdirda ham ikkalanglarga ham mana variantinglarga. Mana sizga tog', sanga dengiz. Men qutuldim. Xayr. Nima bu, Oyijon? Горный освежитель, морской освежитель. Nima bo'lardi? Hojatni yuvishga. Kirdi hojat, shuni bilib olib kelganda o'g'lim. Arzon tog'i ham, морской bedasi ham. Shunda yuvarkanmi hojatni? Bugungi gapiradigan yana gaplarim qaynanajonlik, qaynatajonlik sizlarga kelinni, ha, sansiraydigan qaynanalar. Sansiraganda man tushunaman, o'ziga yaqin olib, sansirab, qizidek ko'rganlar sansiraydi. Shunaqa sansiraydiganlari bordiki, не только qizini o'rnidek ko'radi, kelin o'rnida ham ko'rmaydi. Xizmatkor o'rnida ko'radi. Jerkadi, mensimaydi. Qaynona tugul, qaynotana ham shunaqa yo'lga o'tib olgan hozir. Eshikni tepib kirib, sansallab, og'zini bo'ralatab so'kib, kelinga ish buyuradiganlar. O'sha kelingacha qizinglardek muomala qilsanglar, sansiraganinglar ham bilinmaydi. Ana o'shanda hurmatinglar bo'ladi. Qancha sansirasanglar ham ko'nglinglarga yaqin olib, qizinglardek ko'rib, ana o'shanda kelininglar ham ikki martalab sansirasangiz mayli, oyijon, adajon deb turishadi.